Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Hurmatli dehqonlar, mana Jonboy tumani Sariq Quchoq mahallasiga Singenta kompaniyasining gidrourug'idan 6 gektarga beryapmiz. Dehqon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Biz Jonboy tumani Sariq Quchoq mahalladan. Ha, qayerdan eshitdinglaringiz? Buni shu telefondan ko'rib, Telegramdan. Telegramdan ko'rib bilib keldik shu navdan olamizga. Ikishga. Xudo xolasa, kerakli tavsiyalarni, agronomiya maslahati, nima o'g'itlar sepiladi, qanday ishlovlar bo'ladi, Telegram orqali batafsil ma'lumot berib turamiz, telefon nomerlari bor. Nima kerak bo'lsa, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Dehqon akalar, sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Mayli, rahmat. Dehqon aka, dehqonchilikka baraka bersin. Sizga uchrashguncha. Xudo xolasa. Mayli, rahmat.